Ne mi? Hey, akıllı bunu varo. Yarın bu işte ne ki mayın? Tutmaya kalıştı varo, davet kalıştı. Turistler ne durup da gelir mi ana? Bu ne salon kısmı? Mayın tutup bu işte bunu ya bardız oranı bu işte ilerici çek bu işte yem bir akka. Bu ne ben akıllı? Polik diyem kımmat akıllı. İnanıyorum. Pedal gel zaşçılar da koyup bu işte. Bu ne ben akıllı? Salon kısmı. Burada şu bu daha saftan aşınamızı. Turmin 500 gibi soruşken akıllı akıllı sokmadı. Üstüki dumana gelin gibi biraz sekeldi ha? Buna kası yok. Agar birinchi bozor chiqishgan 7000 dollar kam bor ekan, hozircha realni oluvchi 23-24. Yangilardan so'raganlar uchun ekanda, petno YouTube'ga tushmadim bunga. Akalar 23-24 petno o'zlari 6300 deyishgan ekan. Olayotgan odam akalar 5600 ga soting deb so'rayapti ekan. 2015 ekan, 6900 qilgan ekan, akamni sotmadi. Variant men gaplashib bilaman buni. Qancha pul borligini bilamiz. 4000 pul borligini gaplashamiz. Akalar tushunchamiz, zavodga xolat bir hafta oldi. Qancha yurdingiz? Akalar 29 kilometr yuribdi xolos qaylar biradlar. 23-24 mi deb uzoqdan ko'rib akalar mana. Uka 4000 dollar atrofida puli borga, xudo xolosa bu mashinani gaplashaveramiz deb aytib o'tyapti. Musofirlar diqqatiga, ota-onangizni tug'ilgan kun bayramlarida qanday tabriklasam ekan deb o'ylab turibsizmi? Sizlarga noodatiy tarzda tabriklab kelgan xizmatlarni taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan borib qo'shiqlar, she'rlar, muzikalar qolaversa, ajoyib bo'lgan sovg'alar bilan sizning nomingizga xursand qilib kelamiz. Ota-onangiz, yaqinlaringiz, o'g'il qiz farzandlaringiz, barcha yaqinlaringizni biz orqali xursand qiling. Fursatni boy bermasdan mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Doim xizmatingizdamiz, qadrdonlar, shoshilamiz. Assalomu alaykum. Va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli obunachilar, akalar sizlar bilan Muhammad Ali Ali Us kanalini bratlar admini. Do'stlar, bugun xudo xolasa bratlarim, xo'p, Qo'qon shahriga kelganmiz akalar. Qo'qon shahridamiz, avtomashina bozorida sizlar bilan xudo xolasa chiroyli bo'lib bratlarim, akkuratni bo'lib ko'rishib turibmiz. Akalar, xudo xolasa bugun Damas narxlarini shu videomizda taqdim etaman akalar. Iloj boricha xudo xolasa cho'ndayoblardan akalar 20 ni pastida ham ko'ramiz. Xudo xolasa ileskilardan 20 ni tepasida akalar yangi Damaslarni ko'ramiz. Bratlarim, nima deb bo'laman? Like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa 100 mingga qarab ketyapmiz. Paddeshkada ostidagi xolalar 100 mingta ham bo'lamiz, 200 mingta ham bo'lamiz. Agarlar paddesha qilib tursanglar, xudo xolasa LB viloyatida mashina bozor bo'ladi-yu. Birinchi bo'lib akalar videolar Damaslar qatoridan zo'rlarini olaman. Xudo xolasa harakat qilamiz akalar, variantga, bankka, keyin tayyorali bankka ham bor. Haligi tayyor bank olib qo'yganligi grafiklari bor Damaslar, demak, akalar qidirib topib e'tiborlarga namoyish etaman. Akalar, like bosib qo'ygan bo'lsalar, videomiz boshlab yubordim. Qani, bugun narx-navo Qo'qonda qanaqa bo'lyapti bratlar? O'tgan videoga taqqoslab qo'yasizlar, Andijonda arzon bo'lyapti Damaslar yoki Qo'qonda arzon bo'lyapti. Bir qator taqqoslab komment yozib qo'yasizlar. Akalar, videoni boshlab yubordi. Xo'p, ketdi egalaridan so'rab. Egasi yo'qmiga akalar buni yangilardi? Sizlardan maslaga mashina, maloch nechi? Bu ham sizlardan emas. Necha yillik aka? 2018. Akalar 2018dan mana boshlanishi xudo xolasa 2018dan boshlayapmiz. Damas 2 avtomashinasi maloshni. Kraskasi qanaqa amaki buni? Kraskasi alqamotda bo'l chap qanotida. Mo tomon, narik tomonida. Chap qanotida. Bu tomonida. Akalar mo tomonda kraskasi bor ekan chap qanotida. Kichkinami kattami? Necha foiz deb bering? Bitta qanot bering. Bitta qanotda. Tazminlarimiz 13. Balonlar holatlari yaxshi bo'ldi. To'rttasi bir xil menimcha. To'rtta balon. Aha, to'rtta. Mening poliga yaxshi holatda, sizning ham chexollari bor. Probegimiz qancha? 322 ming mi? Aha. 322 ming. Akalar o'zini halol ekan. Tayyorovkasi bor. Mana poli bu tomon ko'rinishlari. Qayerdiki mashina? Xo'p, akalar mana balonlar sotib tomon ko'rinishlari, gazlari bor. Tushunarli. Hadovoy, korobka, motor, mos qanaqa endi? Yaxshi holatda? Akalar mana, yaxshi hol. Ikkita kolonkasi bor mashinaning, keyin bo'l. To'rtta. Akalar kolonkalari bor ekan, keyin bo'tlar ustuniga qo'yib qo'yishgan ekan. Sizning holatlaringiz yaxshi holatda. Xo'sh, mana akalar. Polni ko'rinishi, pollarimiz yaxshi holatda. O'pchi tutdi-da? O'pchi kolonkasi tutdi demoqchi ekan. Xo'p. Chegarasi bilan beshta. Rasxoti yo'q buni, narx qancha? 1 kerakda endi bunga. Akamni gaplashaveramiz. Narxi nechta bo'ladi? 68dancha tushiramiz. 6800 dollar kami bor. Akalar, narxini 6800 dollar kam bor deb aytib o'tishyapti. Rasxodlarni kelsak, akalar, umuman yurishtirishga javob ekan, sho'pir ekan ekan xolos. Mana polni ko'rinishlar. Tepada sefi ham bor ekanda, buni aka mashinaning shumkalari bor ekanmi? Bor. Yo, aytmaysizmi, shumkalari bor mashinami deb. Akalar, tayrovka shumkalargacha qilib qo'yishgan ekan mashinani. Yaxshi, so'ragani bo'ldim, bo'lmadim buni bugun. Jazman bo'lgan yo'q. Realni oluvchi bo'lmadi. Akalar, realni oluvchi bo'lmadi, jazman. Xo'p, variant bilan gaplashsak bo'lam. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobusingizlarni olib ketsangiz bo'ladi.
Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qo'llarga hurmatli vatandoshlar, mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldin desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Kelsin bo'ladi. Qancha pul borga beramiz aka? Şu 5 metre pasta, 4 metre pasta. 4 milyon dolar atrafında pul borga gapni so'raymizmi? Bo'laveradi. Akalar, xo'p, variantga so'rasam akamiz aytib o'tyapti. Uka 4 milyon dolar atrafında pul borga, xudo xolasa bu mashinani gapni so'raymiz deb aytib o'tyapti. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying aka. 99-lik. 101 101 1586 1586 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi akalar. Davom etamiz egalaridan yurib. Buni egasi yo'qmi aka? Ohet. Bu ham ashakaniki. Telefonda gaplashib ketdi-yu. Xo'p akalar, davom etamiz egalaridan. Bu Damas bir bor ekan bu yerda. Assalomu alaykum. Ma'lumotlar qo'shib bersak bo'lamak YouTube'ga? Yo'q, shart emas. Narxi bilib ketsam yili bilan aka. Yo'q, shart emas. Yilini bilib ketdi, narxi bilan mashinangiz. 5600. Yili nechchi? 2005. Bo'ldi aka, charchamay. Xo'p, akalar, obunachilar ma'lumot o'rnini bilib qo'yasizlar. Narx navosini sizlar uchun so'rab o'tib ketib qo'yapmiz. Damas sikkilar bor akalar. So'raymiz. Bo'ldi, hozir qo'shamiz aka. Buni ham so'rab bering narx navosini. Assalomu alaykum. Qo'shaveramiz aka ma'lumotlarni. Nechchi mashinangizlar? Xo'p, akalar, Damas sikkilardan nom aytyapmiz. Nechchi? 2019 kraskasi bormi yo'q? Akalar 2019 toza Damas sikka avtomashinamiz. Xo'p, probeg qancha yurganmiz? 162 000 probegimiz bor. Balonlar yangi holatda. 13 razmerdagilar, to'rttasi bir xil. Poliglining bor, signalni shixollari ham joy-joyida akalar. Mana 162 000 gap spot bilan probegimiz bor. Pulti ham bormi aka mashinani? Akalar pultlarigacha qo'yib qo'yishgan. Magnitofonlarga ham pultlari joy-joyida. Tayinovkasi bor. Shunga qarashmagan. Qani? Endi orqa tomondan polning salon qismini ko'rish. Mashina qayerda tik aka? Qayerdandik. Hadavoy korobka mosla yaxshimi? Mos hadavoy korobkalar yaxshi. Gazga ham, benzinga ham yuradi. Xo'p, qani orqa tomon. Salon qismini ko'rinishlari. Anaklar. Polning salon ikkita kolonkasi bor ekan. Pioner maki kolonka. Ikkita pioner kolonka. Pollar akalar mana yaxshi holatda. Rasotimiz umuman yo'q aka. Narxi nech pul deyapsiz buni? Akalar 7300 dollar kam bor. Uragani bo'ldimi mana aka buni bugun? 69 ta. 6900 ga bermaysiz. Akalar bugun realni oluvchi 6900 qilgan ekan, akamni sotmadi. Variant bilan gaplashib bilamiz buni? Qancha pul borga beramiz? 4000 pul borga gaplashamiz. Akalar ushbu avtomashinani egasi aytib o'tyapti. Uka nasiga savdo qilib beramiz? 4000 dollarga pul borga telefon qilasiz deb aytib o'tyapti. Telefon nomerlari 90li. 365 95 92 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay aka savdo oz bersa. Xo'p, akalar, davom etamiz egalaridan. Qaysi pulni qo'shib qo'y aka? 10 mingga ushlaydi. Nechchi buni yili? 23 ga 24. 23 ga 24. Yangilardan so'raganlar uchun ekanda, ha? Petno elektrikalar tushmadimi bunga? Akalar, 23 ga 24, petno elektrikalar ham tushmadi, toza mashina ekan mana. Partiyadan bilib qo'yrasaklar, RP. Benzin yurib hozir, ha? Akalar, benzin urishni gazovka qilinmagan. Salonga ishlasa qo'ymaydizmi aka? Zavodskiy holatda. Akalar, zavodskiy balonlar to'rttasi. Xo'p. Zavoddan akalar kak chiqqanda mana yurgan ham akalar. Xo'p, 10 mingda uyapdi-ku. Men undan qilinmagan mana polni ko'rinishi. Sizning ham shixollar yo'q, hammasi akalar zavodskiy holatda. Xo'p, narxi nech pul deyapsiz aka buni? 8700. 8700 kam bor. So'rash. Xo'p, 1000 yuribdi, akalar 1000 yuribdi. Xo'p, 8700 so'rashgani bo'ldimi mana bugun aka? 8500 ga bermadi. 8500 ga bermadilar. Variant bilan gaplashsak bo'ladimi nasiyaga? Qancha pul borga beramiz? 5600. Akalar 5000 6000 dollar puli borga nasiyaga savdo qilib beramiz deb aytib o'tishyapti. 23 24 masla mashina. Telefon nomerlari aka? 95li. 001. 001. 6090. 6091 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay aka. Xo'p, akalar, ma'lumotlarni qo'shib bersak bo'ladimi aka? Nechchi mashinangiz? 20. 20-chi yil. Kraskamiz bormi yo'q? Kraska bor, 30 foiz. 30 foiz kraskasi bor. Qayerlarda? Etdebetda bordi. Akalar, 20-chi yil avtomashinamiz, Damas sikka avtomashinasi, bratlar. Xo'p, 30% yurib yerda kraskasi bor deb aytib o'tdiz aka. To'rtta balon bir xil ekan. Yangi holatda ekan. Qayerdagi mashina? Buvaydan. Buvaydan avtomashinasi. Probegi qancha edi buni? 122. Akalar, probegimiz mana pastda ko'rsatilgandek 122 000 yurganimiz bor. Polik, Renault, motor, mos korobkalar yaxshi holatda, toza.
پولیگی باره که لینونیم بار ویزیکی ویزی نامیزده سیدین همسی خودداره بار تایپن نمان دیدیز مو؟ بویدنه اگر بویدنه هفته باشدنس اکیلا معلوماتلا روش با هفته ماشین همسی که خودنی یپده یزگیم بیزنگیم بیرمز؟ پالدار یخش خودتن بود؟ پالدار یخش خودتن خب آچه مو؟ اکیلا پال خودلارنه کورساته بودنس منه پول نی سالون تکنولوژی کس بارتی بوده سیف لاره بلن پول لاریم. پرپان کویلگی برنش. سوچی تیش لگه نه؟ اولم پرپان کویلگی نه که. یهش کیم ابتدش بیت دا کویلگی است. چون نالی نرخ نیست میگی اصلا که بنا. 7000 کم بار. اکیلا نرخ نه 7000 دلار کم بار دیابتی بود چی یابد؟ سورش کنه بودن مومانه باید کی بودن بیگ؟ بودن قصیو. اکیلا برنش بازار چکش کن 7000 دلار کم باره که حالا چه ریال نیه آلوچیو. واریانت بانک نسیگی سالاق بیارم زی. بانکی بار. خانچه برو بار که چکار کنی بانکی بوده. تلفن کرد سوالات کلیشیب سروش تروب گپ لاسی بود بانکه. تلفن نمیاد لکی. 90 برلی. 736. 736. 2098 تلفن کردم لرگی تلفن کردم ورا. چرچی مثال داد گرفت. و بانکی دادم اصلا قطار نمیتام. و میرست دیسک کیم داره گم ماشینه دادم اصلا کی. مال متوسطی بودن میگن کنن. سر دادم ماشینه. خوشیور امروز مکی. نه چه ماشینه نیله. 24 اگر 24 اینچیلی شده بچه کارگر نه مسیح که افتاد ماشین است خانه که بونو پر بیگی 400 کیلومتر یورگی اگر 400 کیلومتر یعنی آب چکب مخسلر ده نورت خسلر ده اگر من میرسی سکل آقای کویش دخشت لانه یه رشی هنگ قلی بونو چند خوب من اونها راسته من اونها ریم یعنی حالات اگر تعریف کردم خب کویش تو بونو پول نشون کن اگر ماشینه اگر ماشین هنر پول نشون کن اصلا خب کویش بوده آنها سلام قسمه لینونیم پولیک لاره بار سینه ارسی خوردن دمیه خی اکلا بونو بارو یاری پوشت لگی من تو دم نگلشت بارو داورت خلشت تورس لیمی دوری بتکلر من پول نیست آدم خسما من تو نم پوشت تو بینگه بارد زورم پوشت ایلا ریچک پوشت کن بیا که پول نیم اکلا پول کتیم کم مات اکلا اینو نیم پیدال گیم زشت لر دخوی پوشت پول نیم اکلا سالم خسما کیور نشه خوب چند علیش پول نیم شون کس نیم من تو بودشت من و تمامه کورنیشی پاتولوی کسنه پیلیک تکلیم کسی بار بیاد اگر سیف لاره من اول دیوت لار دیم چراغ لی بیارش رو پویو پویشت رجیستراتر لاره گه چه باره کن داشته که ل اولو که رجیستراتر لاره ما بیاره کن او پیش یکی من تورتین چیلیش لب چکار کن دم از هفته ماشین هست او نارخ نیست کیم نسولیم زیگ است کیم دی نارخ نیست سولی داشته بونه نه 1700 از گینوت بیاره اگر 1700 کم باره کن سورش کنه بولدم مامان اگه خوکس کنه بو حسن بوینو ساتی 10400 گذاشت. 10400 گه یه نبیت تشریعی نه ساتی له. بونو سوره گنیو خواهد شد. نسیگی سالاق لامز قمیم از مکی. نهت پلیه. اگر فقط نهت پلیه نسیگی سالاق قمیه دیم. خدیر گل نبام داد که در ماسلا ماشینه ناورو چرا چت کی خلی بگیره یه اشتر خویش بده. تیپو نمیل لگه. 33 33 8383 0099 تلفن کردم مرگه تلفن کل نوراده. چرچی میسال آزمایش بیست. ساتل گیان کایس میریده. مانو میکنیم بو. برخی لگه نشون میدن برگه بره. اگر برگه بر، خوب شونه حسن وارد کن ساده لب. او می کجی گپ 700 یانه؟ او می توری زگر ساده لب تبونست. او دوامی تام زگر لگر آردن سوره. یاکشی. کنی چی؟ مالوش نه. کایس میره نه؟ نه چی؟ یه لیه چه کنه؟ یکی اسیوم بودن. یکی اسیوم. او هرکی لگر دوامی تام زگر آردن سوره. سلام علیکم من امروز لکسی بودم اکی میتونی کارش می‌کنیم نه چه کی ماشین ازش 2 میلیون چی کلاس کیست باهم میومه کی ماشین؟ کلاس کیست ریل استیده آرکا بگیرید دوباره آرکا بگیرید ریل استیده کلاس کیست بار خیر دیگه ماشینه؟ ماشین شو بکن داغران ماشین از اگر معلومات لارده اش بود دامسی که افتاد ماشین از گه ولی آپس برات لعنت آرکا تو ما ریل است ما تاگه دیدیم اکی ریل استیده آرکا بگیرید تیده بار اگر ریل استیده بود تمامی آرکا بگیرید کلاس کیست باره گه من سلام خوشم که ورنشلره. پر بیت گانچی دیو 100 پر 375 میکنه پر بیگیم از بار. پول کلینونیم سینه هم سی خود داره جای جای ده. پول نه. سلام خوشم. من اونا رو یه نکته دارم. سوکول شد ارکیت مرتی یعنی حالات ده. گاز باره که هن. هاکی. گاز گیم بیزینگ هم میرم از. اگر گاز گیم بیزینگ هم میرلاد و من پول نیم سلام خوشم. کلینونیم پول سینه چی خود داره. هم مسه جای جای ده. حالا گاز داره که دار. یاشه خو پولار کنن گیم آشنا پول خونه
Pollarda şun kek poşkin, ne yaptınız ki beyler? Yapacak yani kursat peyiz. Kolat yakışı mı ki pollarda? 5800 ya. Yakışı kolatta. Pollar yakışı. Merkini 5800 yer. 5800. Sonra gene buldun mu benim bu ayakı bugün? Kul kul gitti. Realni kolluk sıkana bu mu? Yok. Ayakalar 5800. Hozircha realni oluşuyor kolluk sıkana. Variant nasıl ki salaklar mısın? Birer oy nasıl bir oraya. Pul yetmiyor genç oraya. Telefon numaralaki 88 625 01 01 telefon qilmariga telefon qildilar. 2007 yil eskilardan ekan da. Aka mana yil yangilardan qo'shdik, navbatdagilar yil eskilarga yetib keldi. Yil eskilardan ham qo'shib narxni olsin bilib ketamiz. 2000 necha edi? 2007. Kelaskas qanaqa aka buni? Kelaskalar bor. Taylarda 20-30%. 20-30% yer bu taylarda kelaskasi bor-a? Yürüştürüş yaxshi aka buni? Ovozi yo'q. Hada voy korobka motorlar yaxshimi? Bular yaxshi holatda aka. Tushunarli. Balonlarimiz to'rttasi bir xil aka yangi. Bir xil. Lechinsasi bor ekan aka. Tarifga qilib qo'yishgan. Hop. Mana salon qusin polnik ko'rinishi. Sinechi hol. Lenoning polik. Probegimiz qancha turgan endi aka? 532 mingmi? 500 mingdan ko'p ekan. 532 ming probegimiz bor ekan mana aka. Hop, pichak qo'yib qo'yishgan ekan. Mashina qayerda kiydi? Bu ham nagara. Nagara mashinasi. Takılan şunkalarımız yok. Bana bu tamam. Pol ne? Salon kısmı. Yaxşı. Rasotları yok eken akeler. Gezgen benzinge yürü ama ke bu. Akeler gezgen benzinge hafta maşinemiz yürü. Pol açık mı? Açık. Zaten ne bit kamerası var eken. İçkarda registratör yok ha? Yok. Hop akeler içkarda kalongası var eken ikide. Pioneer kalongası var eken. Hem de seyfiyen var. Akeler oldu da. Var. Akeler ikide pioneer kalongası seyfiler geçe. Bor. Mana polları ko'rinishlari mana kelar yaxshi holatda yili yarasha. Xo'p, tushunarli. Narxi necha bo'y aka buni? Shunday aka, turi yangi bermadi. 4500 ga bermadiz. Akalar, xo'p. Akamiz aytib o'tyapti, hurmatli obunachilar, buni bugun bo'ldi men narx savdo bozorida. Akalar, bugun mashina bozorida ushbu Damas avtomashinamizni 4500 ga so'rashgan ekan, akamiz sotmadi. Ustiga dumalaganiga berasiz ekan-da, ha? Buni ham ashpul yetmay qolgan joyga birovga nimasi ajdaniyasi bor. Bank qolaman desa chaqa mashinalar. Ya beraveramiz. Gaplashaveramiz. Pul olib kelsa bo'ldi sizga. Telefon nomeringizlar. 88 625 01 01 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchanaga savdo bersa. Xo'p, akalar davom etamiz egalardan. Xo'sh, yuramiz yana oldiroqqa. Ya'ni akalar narx-navo. Bu ham yangi sekin shekilli. Aka narxini bilib ketsak bo'ladimi? Qancha narxi aka? 23 24 mashina menimcha. 24 ga 24. 24 ga 24. Bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldi chiqqan aka. Yashasin. Aka, narxini nechta bilyapsiz? 9 dan o'tib beramiz. 9 ming kam bor. Sotilishi aka buni. Realni olaman degan odamga. Bo'lish. 88 bo'lsa beraman. 8800 ga beraman. Telefon nomeri aytib berasizmi? 91. 91. 149. 149. 1707. 1707. Siz qimasizga qo'shimcha, zavodga xolot. Bir hafta oldi. Qancha yurdingiz? 29 kilometr yuribdi xolos qaydalar birodlar. 23 kilometr mi deb uzoqdan ko'rib akalar. Mana Renault birodlar 24-yil ishlab chiqargan avtomashina birodlar. Bir hafta oldin chiqibdi, 29 kilometr yuribdi. Maslo mashina hech narsa qo'shmayapti. Bo'lishini 8800 qilib beraman dedingizmi aka? 8800 ga kelib bo'lishini sotib beraman deb aytib o'tyapti. Shartini savdoz bersa. Oo, akalar so'raymiz akalardan. Monegas yo'qmi akalar? Egasi yo'q-a? Sizdan aka mashina qo'shsa bo'ladi ma'lumotlar? Sotildi mi o'zi aka? Ha, o'zi akalar mashinani sotilib qoldi. Lekin ma'lumotlarni bilib ketaylik obunachilar shu narxini. 15. Qanchaga ketdi? 5600 turibdi-ku, nodir ham kelsa. 5600 deb turibsizlar, ha? 2010 5600 so'rayapti. U so'rayaptimi yo'qlar? U so'rayapti. Yaxshi, akalar o'zlari 6300 deyishgan ekan. Oylikka odam akalar 5600 ga soting deb so'rayapti ekan. 2015 ekan, ha? Xo'p bo'lar. Charchanaga savdolar bersa. Akalar, ma'lumotni bilib qo'yasizlar-da, mashina endi tayyor, dagovorga qilinayotgan bo'lsa ham, sizlar uchun bir qator so'rov qo'yibman akalar, endi mashina olaman deb yurgan bratlar uchun, prosta bozordagi narx-navo Qo'qonda qanaqa bo'lyapti bratlar, shart-sharoit. Shuni bilib qo'yinglar, sizlar uchun so'rab qo'yaman. Xo'p, davom etamiz egalardan bratlar. Qaniychi? Qani kimdan ketyapti, kimdan qolmayapti? Aka, narxini bilsak bo'ladimi buni? Qo'shaveramizmi YouTube'ga? Assalomu alaykum. Necha ga mashinamiz keldi? Gaz toza 19. Akalar 2009 toza mashina ekan. Probegimiz qancha? Yo'q-pi. Xo'p, akalar 296 ming yurgani bor ekan mashinamizni. Kraskamiz, kraskasini aytib o'tyapti. Toza dedingiz-aka? Toza. 2009. 2009 bratlar mana.
Rossiyam joy o'zgacha bo'lak chekina mashina. To'rtta balon bir xil menimcha. Yangi holatda 12 razmer balonlari bor. Tayrovkasi bor. Shumgasi yo'q biradilar. Aka yuragi qanaqa endi mashinani? Rasvodimiz yo'qmi? Hada bu mos korobkalar yaxshi. Akalar mos korobkalar yaxshi. Mana richak qo'yib qo'yishdi, Renault'ning polklari yaxshi holatda. O, pastga diyod ham qo'yib qo'yishgan aka. Meyllar ham yaxshi holatda mana akalar, Renault'ning polklari. Sinam sixollari bor. Tushunali, gazga ham benzinga ham yuram? Gazga ham benzinga ham biratlar yuramiz aka. Tushunarlik. Xo'p, mayl. Pollar yaxshimi aka buni? Pollar yaxshi holatda. Xo'p, narxi nech bo'ldi yaxshi boy aka? 7300. Akalar narxini akamiz 7300 dollar kam bor deb aytib o'tyapti. Realni oluvchi bugun so'radim, so'ramadim aka. Qo'li qisqani. 6600 ga bermaysiz. Nasiga savdo qilamizmi? Bankga beramiz. Bankga beramiz. Qancha pul borga chiqargan bank aka? 1700 pul borga chiqdi. 1700 pul borga ham chiqaveramiz. Akalar, voy, bank qilib beramiz deb aytib o'tyapti, hurmatli obunachilar. Akamizga aka bank qancha pul borga chiqadi desam, 1700 pul borga ushbu avtomashinamiz. Akalar, oy-moy bo'lib to'lab berishga bankga chiqaverar ekan. Telefon nomerlar aka? 90. 90li. 059. 059. 09. 09. 57. 57. Akalar, 059. 09. 57 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamang aka. Xo'p, so'raymiz yana egalardan akalar. Sizlarda emasmi aka mashina? Ma'lumot qo'shaveramizmi YouTube'ga? Nechchi yil buni? 20. Kraskasi. Bo'ldan qadimi. Bo'lding tagidan? Akalar, orqa qonotda bo'lding tagida kraskasi bor aka. Probeg qancha buni? 253 ming. 253 ming yurgani bor. Qolgan joyi radno aka kraskasi bo'lsa, ha? Qolgan joyi radno. Balonlari yaxshi, o'rtacha holatda ekan. Qayerdagi aka mashina? Yo'ylarning mashinasi. 253 ming probegi bor aka. Polik loning bor, sidan sixollari ham joy joyida. Mana kelar, polning salon qismi ko'rinishi. Rasodlari yo'q aka mashina motor. Holati yaxshi aka. Agar rasodlari yo'q, holatlari yaxshi holatda. Mana. O'zimiz yurgan mashina. Agar tayyorlashmayapti, boricha yana bozorga olib chiqishdi. Men yurgan joydan bozorga kelib aka. Xo'p, rasodlarini so'rasam, ikki rasodi yo'q, yaxshi holatda deb aytib o'tdi. Qaniychi, bismillah, zapaska balon bor ekan diskasi bilan. Pollari ham yaxshi holatda ekan. Mashinani yili biratlar 20-chi yil deb aytib o'tdi. Gazga ham benzinga ham yuramiz aka. Akalar, gazga ham benzinga ham yurar ekan. Xo'p, narxi nech pul deydi-ki endi bu? Narxi qancha aka? 7200 kam bor. Akalar, narxini 7200 kam bor deb aytib o'tyapti. Bermaganingiz bo'ldimi aka buni bugun? 6000 bermadingiz. Qo'shganingizga berasiz, xudo xolasa. Variant bank? Naqdda sotamiz. Shtiriga. Telefon nomerlar. 99 li. 539. 70-74 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchaysiz, savoz bersin aka. Xo'p, akalar. Damaslar qotavordamiz. Diskani nima deyapti? Akalar, shiroki balonlarga diskani qadab qo'yib, mana diskaningi qimmat diska. Egasi yo'q ekanda, buni chilo bo'lsa ma'lumotlar olib qo'yardi. Kim aka egasi buni? Qo'shamizmi aka? 2017 ekan. Toza 83 mingmi yurgan aka? Akalar, 2017 yurgani 100 mingdan emas ekan, 83 ming. 2017 pul topar mashinalar. Buni bosib minish kerak. Kilometr o'zingi radnoy. Sanki xudo xolasa bir qo'l mashina. O'zi radnoy. Kraskasi toza deb yozib qo'yishdi. Xo'p, rasodlari yo'q mashinaning. Hali voy mos korobka. Diskan o'yis qo'yganmisiz? Qancha tushgan aka to'rtta diskka? Mana akalar salom qilsin. Polni ko'rinishlari, sinam sixollari bor. Linoning poliga joy-joyida. Yaxshi akalar mana. Tepada kolonka ham bor aka, boyaki. Agarlar tayyorovkasi bor, shumkalar qilinmagan. Tepasida tayyorovkalari ham, kolonkasi ham bor. Keyin bo't kolonka. Yaxshi. Xo'p, qayerdagi bor ekan mashina? Mashina Beshariq. Beshariqda mashinasi, litsenziyasi ham bor ekan dar. Xo'p, narxi nech pul deyapsiz bor ekan buni? 7500 dollar ozgina kam. Akalar, narxini 7500 dollar kamini qilib beramiz deb aytib o'tyapti. Bermaganingiz bo'ldimi, bo'lmadimi aka? 7000 ga bermaysiz. Akalar, pollarni ham ko'rsatib o'tib ketinglar shu joyiga. Mana pollari ham yiliga yarasha yaxshi holatda. Nasiga savdo qilib beramizmi aka? Pulozlarga. Bunaqasi yo'q. Bank qilib olaman. Xabarim bankdan bor deganlarga gaplashaveramizmi? Sizga pul olib beradi-da bankdan qarz olib aka. Yo faqat chistirgami? Chistir bo'lsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi, yugur-yugurga nima yo'q, toqat yo'q-ing. Telefon nomerlar aka? 91 li. 830. 77-78. 77-78 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. 7000 ga berman dedingizmi? Charchaysiz, savdo bersin. Xo'p, bratlar, sizlar bilan Aliyus kanali bo'ldi, hurmatli obunachilar.
Kukon'un akahonlarım, Kukon Moşin'in bozordan, Damaslar Kotor'dan akala kuda olası hareket kıldım sizler için. Arzolardan, yili eskilerden, yili yangilerden bıraklar. Variant ki, uzada kirisi gibi yaklaşamız diken bıraklardı. Hürmetli abunlaştılar, Moşin'lerini Polonya'ya kadar abzorlarını kıldım. Akahonlar, ne deyip bana? Hürmetli abunlaştılar, 100 bin diye kadar gitti yapsa gelin. Abunlaştılar sonra doğru. Şükürler kuda olası akalar, kuda nasip kısa 100 bin abunlaştı yığanız. Akalar, Muhammed Ali ülkeler buldu. Like bas, superstar diye ümit etmem. Kanalıma abone olup besleki olur. Kendi internetine motivasyon buluşu. Çünkü kadar basken like ilerden bizge iş oynayın. Kadar bir tane pul düşme etti. YouTube'da basken like iler, yazgen, comment iler. Kanalımızda abone bulgenler için biz için katta motivasyon da bu. Kat köngüldü kutaradaki olur. Kengin kancı grup like bulsa, kancı grup prasmotor bulsa. Kengin moşuna bozulur gibi borba kadar pul ne yap zorlarını kılıp. İtibariyle genel moş etmemiz. Tükatma ki sürüm gel. Akeler anlamadı hep olamaz. Sağ ol bu olasılar, sağ ol ehtiyat kılıyla. Muhammed Ali ülkeler buldu. Çerçemeyle.